ijtimoiy tarmoqlarda Toshkentda reperlar o'rtasida ishkal deb nomlangan video tarqaldi. Yoshlarga nima bo'ldi? Pichoqqa nima bor? Davlat raqam belgisini yopib harakatlanishdan maqsad bitta. Oxirgi vaqtlarda ijtimoiy tarmoqlarda transport vositasining davlat raqam belgisini yopib harakatlangan haydovchilar ko'p uchramoqda. Ushbu haydovchilarda maqsad bitta: qoidalarni chetlab o'tib, bila turib huquqbuzarlik sodir etish. Ularning sodir etgan huquqbuzarliklari ortidan esa turli darajadagi oqibatlar bilan yakun topgan yo'l transport hodisalari sodir bo'lyapti. Barcha haydovchilardan belgilangan qoidalarga amal qilishlarini, o'zi va o'zgalar salomatligini xavf ostiga qo'ymasliklarini so'rab qolamiz, deyiladi murojaatda. Namanganlik Dovudxon Qori domla olamdan o'tdi. O'zbekiston yana bir buyuk ulamosidan ayrildi. Namanganlik Dovudxon Qori domla rahimulloh zamonamizning zabardast va fazilatli ulamolaridan edilar. Alloh joylarini jannatda qilsin. Janozalarda minglab odamlar ishtirok etdi. Xitoy koronavirusga qarshi ommaviy vaksinani boshladi. Xitoyda 10 minglab odamlar koronavirusga qarshi vaksina qabul qildi. Vaksinaning xavfsizligi va samarasi hali isbotlanmagan. Xitoyliklar ushbu vaksinani iyul oyidan olishni boshlagan. Xitoy Sog'liqni saqlash milliy komissiyasi a'zosi Chjian Chunvei Xitoy Xalq Respublikasi vaksinani Jahon Sog'liqni saqlash tashkiloti bilan bamaslahat qo'llashga kirishganini ta'kidlagan. Uning aytishicha, yuqori xavfli kasb egalari, jumladan tibbiyot xodimlari 22 iyuldan vaksinani qabul qilish huquqiga ega bo'lgan. Chjian Chunvei klinik sinovlar chog'i vaksina jiddiy salbiy oqibatlarga olib kelmaganini qo'shimcha qilgan. O'z navbatida Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti vaksinadan favqulodda foydalanish bo'yicha Xitoy ichki ruxsat berganini, bunday holatlarga tashkilot aralashmasligini bildirgan. Gretsiya Armanistonga yordam berishga tayyorligini bildirdi. Gretsiya Tog'li Qorabog'dagi mojarolarni keskin kamaytirish bo'yicha harakatlarga yordam berishga tayyorligini bildirdi va odamlarning nobud bo'layotganini qattiq qoraladi. Bu haqda Gretsiya Tashqi ishlar vaziri Nikos Dendias va Armaniston Tashqi ishlar vaziri Zagrab Mnatsakanyan o'rtasida 27-sentyabr kuni kechqurun bo'lib o'tgan telefon suhbatidan so'ng ma'lum qilindi. Mnatsakanyan bilan telefon orqali suhbat chog'ida Gretsiya va Armaniston o'rtasidagi mustahkam aloqalar tasdiqlandi. Gretsiya Tog'li Qorabog'dagi mojarolarni keskin kamaytirish bo'yicha harakatlarga yordam berishga tayyorligini bildirdi, deyiladi xabarda. Avvalroq Gretsiya Tashqi ishlar vazirligi tomonidan tarqatilgan bayonotda Gretsiya Tog'li Qorabog' mintaqasida keskin vaziyat avj olganini alohida xavotir bilan kuzatayotgani aytilgan. Gretsiya tomonlarini sabr-toqatli bo'lishga, jangovar harakatlarni darhol to'xtatishga va Minsk guruhi doirasida muzokaralar stoliga qaytishga chaqirgani aytilgan edi. Tashqi ishlar vazirligiga ko'ra, nizolarni xalqaro qonunchilikka muvofiq, tinch yo'l bilan hal etish mintaqaviy xavfsizlik va barqarorlikka olib boradigan yagona yo'ldir. Ma'lumot uchun, O'zbekiston tomoni ham Ozarbayjon va Armaniston o'rtasidagi munosabatlarda keskinlikning oshishi O'zbekistonda jiddiy tashvish uyg'otayotganini aytgan. Mudofa vazirligi Ozarbayjon Armanistonni so'nggi bor ogohlantirdi. 28-sentyabr kuni Armaniston qurolli kuchlari harbiylari Ozarbayjonning Terter shahrini o'qqa tutdi. Bu haqda Ozarbayjon Mudofa vazirligi xabar bergan. Vazirlik qarshi tomonni so'nggi bor ogohlantirib, ularga javob sifatida tegishli choralar ko'rilishini ma'lum qilgan. Mudofa vazirligi rahbariyati raqibni ularga nisbatan kerakli choralarni ko'rishimiz haqida so'nggi marta ogohlantirdi, deyiladi xabarda. Ozarbayjon va Armaniston o'rtasida boshlangan to'qnashuvlarga turli davlat va xalqaro tashkilotlar munosabat bildirishni boshladi. Rossiya har ikki mamlakatdan qurolli to'qnashuvlarni to'xtatishni so'ragan edi. Turkiya esa aksincha bu to'qnashuvda Ozarbayjonni qo'llab-quvvatlashini ma'lum qilib, Armanistonni provokatsiyada, Minsk guruhini esa 30 yildan beri bu masalaga ko'z yumib kelishda aybladi. Shuningdek, rasmiy Tehron va NATO ham tomonlarni muzokaralar stoliga chaqirgan. O'zbekiston esa mustaqil davlatlar hamdo'stligiga rais mamlakat sifatida taraflarning harakatlaridan tashvishdaligini bildirib, ularni vazminlikka chaqirdi. AQSh prezidenti Donald Tramp tilga kirib, holatni kuzatayotganini va unga biror ta'sir o'tkaza olish imkoniyatini ko'rib chiqayotganini ma'lum qildi. Rasmiy Bakuga ko'ra, Armaniston qurolli kuchlari 27-sentyabr kuni soat 6:00 dan boshlab Ozarbayjonga qarshi keng ko'lamli provokatsiyalarni amalga oshirdi. Butun front bo'ylab Ozarbayjon armiyasining pozitsiyalarini, shuningdek, oldingi chiziq zonasi joylashgan aholi punktlarini o'qqa tutdi. Unda mingga yaqin harbiylar va
tinch aholi vakillari halok bo'lgan. Armaniston hujum Ozarbayjon qurolli kuchlari tomonidan boshlanganini aytmoqda. Ozarbayjon esa qurolli to'qnashuvga nisbatan javob hujumlari boshlanganini rasman e'lon qilib, Armaniston chegarasidagi tinch aholi vakillarini chegara hududlaridan chetga chiqishlarini so'radi. Holat bo'yicha Ozarbayjon Respublikasi prezidenti Ilhom Aliyev xalqqa murojaat bilan chiqib, to'qnashuv Ozarbayjonning provokatsiyasi emasligini aytdi. Nikol Pashinyan esa mamlakatda harbiy holat va umumiy safarbarlik e'lon qildi. Buning ortidan Ilhom Aliyev mamlakatda harbiy holat va komendantlik soati e'lon qilish haqidagi farmonga imzo chekdi. Eslatib o'tamiz, bugunning o'zida Rossiya tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov Armaniston Ozarbayjon tashqi ishlar vazirligi bilan telefon orqali muloqot qilib, zudlik bilan sulh tuzishni taklif etdi. 1 oktyabrdan O'zbekistonda nimalar o'zgaradi? 2020 yilning sentyabr oyi oxirlab, oktyabr yaqinlashib kelyapti. Yangi oy boshidan O'zbekistonda qonunchilikda bir qator o'zgarishlar kuchga kiradi. Adliya vazirligi kutilayotgan o'zgarishlar haqida ma'lumot berdi. Tadbirkorlarga sanitariya-epidemiologik osoyishtalik belgisi beriladi. Tadbirkorlarga ularning faoliyati sanitariya qoidalari, normalari va gigiyena normativlariga mosligini o'rganish va tahlillar natijalariga asosan sanitariya-epidemiologik osoyishtalik belgisini berish amaliyoti joriy qilinadi. Belgi sanitariya-epidemiologiya xizmati tomonidan 3 xil turdagi yashil, sariq va qizil toifalar bo'yicha 12 oy muddatgacha beriladi. Yashil toifadagi belgiga ega bo'lgan tadbirkorlar faoliyati sanitariya-epidemiologiya xizmati organlari tomonidan o'rganilishi va tekshirilishiga yo'l qo'yilmaydi. Yer uchastkalariga bo'lgan huquqlarni nazarda tutuvchi qarorlar, auksion va tanlov bayonnomalari, notarial tasdiqlangan bitimlar hamda boshqa hujjatlar milliy geografik axborot tizimida davlat ro'yxatidan o'tkazilganidan keyin kuchga kiradi. Milliy geografik axborot tizimi yuridik va jismoniy shaxslarni kadastr ma'lumotlari bilan tezkor ta'minlash imkonini beradi. Alkogol va tamaki bozorini tartibga solish hamda vinochilikni rivojlantirish agentligi iste'mol va texnik etil spirti, alkogol va tamaki mahsulotlari ishlab chiqaruvchi korxonalar hamda alkogol mahsulotlarining ulgurji va chakana savdosi bilan shug'ullanuvchi tashkilotlarning noqonuniy faoliyati haqida ma'lumot mavjud bo'lganida maxsus vakolatli organni xabardor qilgan holda tekshirishlarni amalga oshirish huquqiga ega bo'ladi. Byudjet korporativ buyurtmachilar rahbarlari xarid qilinishi nazarda tutilgan tovarlar ro'yxatini shakllantirishda ularni kooperatsion uz portalida ro'yxatdan o'tgan mahalliy ishlab chiqaruvchilardan xarid qilish imkoniyatini majburiy tartibda o'rganadi. Davlat ishtirokidagi xo'jalik yurituvchi subyektlarning, shuningdek ularning affiliangan shaxslarning va xo'jalik faoliyatini amalga oshirish vakolatlari berilgan davlat muassasalarining ta'sis etilishiga quyidagi hollarda yo'l qo'yilmaydi. Idoraviy normativ huquqiy hujjatlar loyihasi ishlab chiqish, kelishish, qabul qilish, huquqiy ekspertiza va davlat ro'yxatidan o'tkazish to'liq tarzda normativ huquqiy hujjatlar loyihalarini ishlab chiqish va kelishishning yagona elektron tizimi orqali amalga oshiriladi. Tadbirkorlar uchun yana bir imtiyoz. Quvvati 140 kilovattgacha bo'lgan elektr uskunalarini tarmoq qo'llashda sarflanadigan xarajatlar tadbirkorlarning xohishiga ko'ra davlat xizmatlari markazlariga texnik shartlarni olish uchun murojaat qilish bilan bir vaqtda berilgan so'rovnomasiga asosan hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati mablag'lari hisobidan amalga oshiriladi. Respublika byudjeti mablag'lari va respublika maqsadli kitob jamg'armasi mablag'lari hisobidan ta'lim muassasalari uchun darsliklar va o'quv metodik majmualarni nashr etish narxlarni davlat tomonidan tartibga solish bekor qilinadi. Aholini don mahsulotlari bilan uzluksiz ta'minlash va narxlar keskin o'zgarishining oldini olish maqsadida intervension xaridlar tizimi bosqichma-bosqich joriy etiladi. Aksiz solig'i stavkalari miqdori o'zgaradi. 2020 yil 1 oktyabrdan boshlab nodavlat ta'lim tashkiloti litsenziya olganidan keyingi litsenziya talablari va shartlaridan biri nodavlat ta'limni boshqarish axborot tizimiga kiritish uchun tegishli ma'lumotlarni ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasiga taqdim etish hisoblanadi. Ichimlik suvi xizmatlari uchun narxlar mahalliy kengashlar tomonidan ko'rib chiqiladi.